Bu qoidalarga amal qilmagan treyderlarning barchasi binar opsionda pullarini 100% yo'qotishadi. Bugun siz binar opsionda depozitingizni qanday to'g'ri boshqarish va qanday uni ko'paytirishni bilib olasiz. Hammaga salom internet, sizlar bilan Dado. Money management nima? Videoning asosiy mavzusiga o'tishdan oldin ikki og'iz bu termin nimaga kerak va bu o'zi nimaligi to'g'risida qisqacha tushuncha berib o'taman. Money management inglizchadan pul yoki kapital boshqaruv deb tarjima qilinadi. Bu treyder amal qilishi kerak bo'lgan asosiy 3 qoidaning birinchisi. Har bir treyder xohlasa-xohlamasa bu qoidalarga amal qiladi. Aks holda depozitini qo'shqo'llab brokerni hisobiga o'tkazib beradi. Agar umumiy qilib treyderlar sonini 100% deb olsak, bor yo'g'i 10% treyderlar binar opsionda stabil daromadda bo'lishadi. Qolgan 90% treyderlar afsuski pullarini yo'qotadi. Bu 10% treyderlarning yagona siri qolgan 90% treyderlar qilgan xatoni qilishmagani, ya'ni money management qoidalarini chetlab o'tishmaganidir. Xo'sh, qoida juda oson. Har bir sdelkaning maksimal summasi depozitning 5%dan oshmasligi shart. Mani fikrimcha undan kami, undan ham yaxshi. Bo'ldi, sizdan talab qilinadigani shu. Bu bir qarashda oddiy bo'lib ko'ringan qoidaga amal qilmagan treyderlarning barchasi, xoh u tajribali yoki yangi treyder bo'lishidan qat'iy nazar, binarni opsionlarda ertami kechmi pullarini 100% yo'qotishadi. To'g'ri, siz kutgan natijalarni qo'lga kiritish uchun bu kabi kichkina foizlar bilan ishlash biroz ko'p vaqtni talab qiladi. Lekin siz do'stim shoshilmang. Yangi treyderlar uchun boshida depozitni iloji boricha uzoq saqlab qola olish muhimroq. Qizg'anchiqlik yoki ochko'zlik qilmang. Iloji bo'lsa, demo hisobda 1-2 oy mashq qiling va undan so'ng asta-sekin real hisobga o'tib, yuqorida aytilgan gaplarimni esdan chiqarmagan holda sekin asta depozitning 1 yoki 2% bilan ishlang. Bu terminlarni hamma o'zicha tushunadi. Agar chuqurroq qovlaydigan bo'lsak, bu terminlar har xil kitoblarda har xil keltirilgan. Men bu terminlarni soddalashtirgan variantini tajribamdan kelib chiqqan holda sizlarga video davomida tushuntirib boraman. Misol uchun, depozitimiz 1000 dollar. Bu holatda siz xavf ostiga qo'yishingiz mumkin bo'lgan maksimal summa 5% ni, ya'ni 50 dollarni tashkil qilishi shart. Tasavvur qiling, siz ketma-ket 3 muvaffaqiyatsiz sdelka yopdingiz. Bu holatda biz birinchi sdelkada 1000 dollarni 5% ni yo'qotsak, hisobda 950 dollar. Ikkinchi sdelkada 950 dollarni 5% ni yo'qotsak, hisobda 902 dollar. Uchinchi sdelkada 902 dollarni 5% ni yo'qotsak, hisobda 856 dollar qoladi. Bu holatda har safar biz depozit miqdorining 5% ni oldik. Natijada 3 omadsiz sdelkadan so'ng zarar 14.4% ni, ya'ni 144 dollarni tashkil etadi. Keling, endi xuddi shu holatni depozitimizni 5% bilan emas, balki 1% bilan ishlaganimizda qanday holat bo'lardi? Bu holatda taxminan depozitning 1% ni 10 dollar deb oldik. Birinchi sdelkada 1000 dollarni 1% ni yo'qotsak, hisobda 990 dollar. Ikkinchi sdelkada 990 dollarni 1% ni yo'qotsak, hisobda 980 dollar. Uchinchi sdelkada 980 dollarni 1% ni yo'qotsak, hisobda 970 dollar. Bu holatda har safar depozitimiz miqdorini taxminan 1% ni oldik. Natijada 3 omadsiz sdelkadan so'ng zarar 3% ni, ya'ni -30 dollarni tashkil etdi. Birinchi holatda 5% bilan 144 dollar. Ikkinchi holatda 1% bilan 30 dollar zarar ko'rishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, farq aniq. Pulni boshqarish qanchalik konservativ bo'lsa, xavfni boshqarish shunchalik oson bo'ladi va 5% bu hamma muvaffaqiyatli treyderlar tomonidan tan olingan maksimal stavka summasi. Tradingda biz uchun yomon natija nima? Bu albatta depozitni yo'qotish. Biz yuqorida bu holatni oson matematik usulini, ya'ni money managementni oddiy qoidasini qo'llash kerakligini bilamiz. Bu pulni boshqarish deb ataladi. Ammo psixologik ehtimollarni pasaytirish haqida nima deyishimiz mumkin? Xo'sh, bundan bizga risk managementning, ya'ni xatar yoki xavfni boshqarish qoidalari ko'maklashadi. Bu haqida keyingi videoda ma'lumot olasiz. Hammaga rahmat, aziz do'stlar. Savollar bo'lsa, video ostida kommentariyalarda qoldirishingiz mumkin. Keyingi videoda suhbatlashguncha deb qolaman, aziz do'stlar.